Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qani kelinlar? Qani nima gaplar bor? Issiq suv, sovuq suv bormi? Bor. Nima muammolar bor? Отопление. Mana hozir отопление ko'rdim. U haqiqatda отопление eskirgan. Hozir yangi отопление qilamiz. Hozir mana qozonxonalarga yangi qilamiz. Ochinglar, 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 orani ochinglar. Umuman Chirchiq shahar xudo xohlasa o'zgaradi. Omon bo'ling doim. Doim mana shu mani boshimda, mani xuddi sizlarni boshlaring bo'lsin, mani ham taqdirim uchun sizlar sog' salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, rahmat. Katta sizlarga ham rahmat. Salomatliklarimiz, Alijonimiz sog' bo'lsin. Katta rahmat sizga. Salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Yurtimiz uchun charchamang hech qachon. Xalqimiz uchun ham charchamang. Katta rahmat. Navro'zlaringiz muborak bo'lsin. Niyatlaringiz uchun rahmat. Bayramlaringiz bilan. Rahmat. Oilangizga baxt, omad tilayman. Faqat mana shu o'g'lim orzuyi sizni bir marta o'psam bo'ldi degan. Mayli, mana rasmga tushdik. Ha? Sog' bo'ling ilohim. Rasmini olib kelib beraman o'zim. Katta xohlasa. Sovg'asi bilan, xo'pmi? Sog' bo'ling. Hasanjon, xo'pmi, kelishdikmi? Katta yigit bo'lib, yaxshi farzand bo'lib, onangizni mana shu niyatlari amalga oshib, onangizni niyatlarini har vaqt amalga oshish uchun yaxshi o'qishingiz kerak. E'tiboringizga rahmat. Xo'pmi? Yaxshi o'qing. Xudo xohlasa men o'zim sizni Shavkat Mirziyoyevga ovoz bering. Qani. Xotira xotira bormi sending? Shavkat.